Короче, ikkita plan bor. Bittasi тупо hech qayerga chiqmasdan o'tirish. Yo'q, брат, man qo'rqaman. Man ancha qimmat narsalarim bor. Bular moshinam turibdi ko'chada, aka. Moshinam nimadir tezda qochib ketadi hamma. Ikkinchisi, uchalamiz bittada boramizda, yiqitib, qo'lini qayirib, ko'chaga olib chiqib tashlaymiz. Mana shunaqa qilamiz. Mani mana shunaqangi tortlar bilan bezagan uchun govmi? San urasanmi? Да, man uraman. Iya. Boya, San bilan. Bu do'st bo'lmaydi. Lekin do'st deganidan, как будто бы bu o'zi qiynalyapti, deb o'zi xohlamasdan bu ish qilayotgandek ko'rinyapman. Kimdir bunga bu ish buyurgandek. Bu просто ko'zini olgan, ko'zini olgan. Men psychoni xalosman. Ya, manimcha bu rostdan ham bizlar bilan do'st bo'lmoqchi. Просто biza qo'rqib qochib yuribmiz. Bu yovuzlar yaxshilik ko'rmagan insonlar degan gap bor. Balkim yaxshilik qilib ko'rarmiz. Kirgizdik. San bilan o'rtoq bo'lmoqchidir balkim. Omon ochiq. Qochir, qochir, uzoq tur, uzoq tur, uzoq tur, uzoq tur, uzoq tur. Baqirma, iltimos, qo'rqaman. Bu mani вообще qo'rqityapti. Kimsan ey san, ey? Kimsan? Masxara bo'lsa shunda klon.